ruchka bor. Ruchkani ko'rsatamiz va mana karta ostidan ruchkani karta ostidan solamiz. Bunday. Mana. Xuddi qo'limni karta bilan birga ruchka teshib o'tgandek ko'rinyapti. Ruchkani qayta olamiz. Endi bu barmog'imizni yoyib ko'rsatamiz. E'tibor bering, kartani teshilgan joyi va bu joyda barmog'im turibdi, lekin barmog'im butun. Yaxshilab qarang. 1 2 3 deb aytsam, pul yo'qolib qoladi. Bu yerda ham yo'q, bu yerda ham yo'q. Tangani ro'molcha bilan yopaman, yaxshilab e'tibor bering. 1 2 3 deb aytsam, tanga yo'qolib qoladi. Ro'molcha ham oddiy, bu qo'limda ham, bu qo'limda ham tanga yo'q. Assalomu alaykum, Umid Focus TV kanalidasiz. Ushbu kanalda ajoyib g'aroyib bo'lgan fokuslarni ko'rib, ularni sirlari bilan birga o'rganib borishingiz mumkin. Kanalda birinchi marotaba bo'lsangiz, kanalga podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini albatta bosing. Yangi videoroliklar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi. Bugun sizlar uchun juda ham oddiy bo'lgan, lekin effekti, ko'rinishi dahshat bo'lgan fokuslarni tayyorlab qo'ydim. Marhamat, ushbu fokuslarni ko'ramiz va birgalikda o'rganamiz. Mana shu karta bilan ajoyib bitta fokus ko'ramiz. Yaxshilab qarang, menda bir dona karta. Kartani bu qo'limga mana bunday qilib joylashtiraman. Karta tagidan o'rta barmog'im o'tib turibdi. Yaqinroqqa keling. Bizda bitta ruchka bor. Ruchkani ko'rsatamiz va mana karta ostidan ruchkani karta ostidan solamiz. Bunday. Mana. Xuddi qo'limni karta bilan birga ruchka teshib o'tgandek ko'rinyapti. Ruchkani qayta olamiz. Endi bu barmog'imizni yoyib ko'rsatamiz. E'tibor bering, kartani teshilgan joyi va bu joyda barmog'im turibdi, lekin barmog'im butun. Ajoyib fokus. Fokus siri qanday? Fokus sirini bilishni istasangiz, fokus sirini aytaman, videorolikni diqqat bilan kuzating. Bu fokusning siri juda oddiy. Bu yerda qo'l chaqqonligi kerak bo'ladi. Kartani, oddiy kartani olasiz. Mana bu ikkala barmog'ingizga shu holatda qistirib olasiz. Aslida mana o'rta barmoq tagida turadi. Bu ko'rsatkich va nomsiz barmoq kartani tutib turadi. Bu yerda asosiy sir ikkinchi qo'limni bu yerga olib kelgan paytim bu o'rta barmog'imni bukib, bu ikkinchi qo'lim barmog'ini, o'rta barmog'ini mana bunday qilib ko'rsatyapti. Yuqoridan bu tabiiy ko'rinadi. Aslida mana bu harakatni tezda bajarish kerak. Mana orqasidan ko'rsataman. Mana bu harakatni tezda bajarish kerak. Yuqoridan mana bunday ko'rinadi. Ruchka kerak bo'ladi bizga. Ruchkani mana bu tagidan olib kelganda bu ikkala barmoqni o'rtasiga ruchka turadi mana bunday bo'lib. Yuqoridan xuddi o'rta barmoqni ruchka teshib o'tgandek ko'rinadi. Aslida bu yerda meni barmog'im pastda turibdi. Bu ikkinchi barmoq ulanib turibdi. Bu yerga ruchkani qaytib olamiz. Ruchkani qaytib olamizda va bu ikkinchi qo'lim bosh barmog'i bilan bu teshilgan joyni ko'rsatgan paytim tezkorlik bilan buni to'g'rilab olamiz barmog'imizni mana. Mana bunday harakat bilan barmog'imizni to'g'rilab olamiz. Qarabsizki, barmog'imiz butun. Fokusning siri mana shunaqa oddiy. Oddiy tanga bilan ham ajoyib fokusda ko'rsatsa bo'ladi. Mening qo'limda bitta tanga va mana bu ro'molcha bor, oddiy ro'molcha. Tangani ro'molcha bilan yopaman, yaxshilab e'tibor bering. 1 2 3 deb aytsam, tanga yo'qolib qoladi. Ro'molcha ham oddiy, bu qo'limda ham, bu qo'limda ham tanga yo'q. Qanday bo'ldi? Fokus, fokus sirini aytaman, videorolikni kuzatishda davom eting. Tanga bilan bu fokusni qanday bajaryapman? Bu yerda juda ham oddiy sir yashirilgan. Tanga oddiy, ro'molcha ham oddiy. Tangani ro'molcha bilan yopgan paytim sizga tushunarli chiqish uchun yon tomondan ko'rsataman mana. Ro'molcha bilan tangani yopgan paytim tangani bu qo'limga olaman. Mana bu bosh barmog'imni xuddi tangadek qilib ko'rsataman. Ro'molchani orqaga tortgan paytim tangani mana bu kasbim cho'ntagiga tashab qo'yaman. Bu oldidan tanga xuddi yo'qolib qolgandek ko'rinadi. Bu fokusni faqat ro'parada turgan odamlarga ko'rsatasiz. Yon tomondan bu fokusni sezib qolishadi. Fokus siri mana shu yerda. Qo'limda 2000 so'm pul, yaxshilab qarang. Pul bilan ham fokusda ko'rsatsa bo'ladi. Bu juda ham oddiy fokus, tez o'rgan olasiz. Pulni kichkina qilib buklayman. Mana. Yaxshilab qarang. 1 2 3 deb aytsam, pul yo'qolib qolishi kerak. Ha, pul joyida turibdi, yaxshilab qarang. 1 2 3 deb aytsam, pul yo'qolib qoladi. Bu yerda ham yo'q, bu yerda ham yo'q. Fokus siri qanday?
Fokus sırrını aytaman videorolikni kuzatishda davom et. Pul bilan bu fokusni qanday bajardim? Fokus sirri juda ham oddiy. Har qanday pulda bu fokusni ko'rsatsa bo'ladi. Faqat kichkina qilib buklaysiz. Men ko'rsatdim. 1 2 3 deyapman, pul yo'qolib qolyapti. Bu fokus sirri juda ham oddiy. 1 2 3 degan paytim, 3 deganimda pulni mana bu bo'ynimi mana bu qismiga yoqamga qistirib olyapti. Bu yonboshdan sizga ko'rsatib beraman. 1 2 3 deyapman. Pul yo'qolyapti. Pul mana bu yerda. Bu yerda prosta tezkorlik bilan ko'rsatishingiz kerak va mana bu yon tomon bilan pulni to'sib turishingiz kerak. Faqat buni bu ro'parada turgan odamga yonbosh turib, bu fokusni ko'rsatasiz. 1 2 3. 3 degan paytingiz xuddi pulni qo'lga qo'yganday bo'lishingiz kerak, pul yo'qolish kerak, lekin pul mana bu joyida qoladi. Fokus siri bor yo'q shu.